Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Xopchik va bugungi tanlovimiz Tayako Chicken. Ushbu joyni ko'pchilik bilsa kerak. Bugun biz yangi filialiga tashrif buyurdik. Zo'r konsepsiya o'ylab topishdi. Bu yerda faqat tovuq go'shti bilan mol go'shti va spirt ichimliklar yo'q ekan. Yuringlar ko'rsataman. Bu yerda Janubiy Koreya retsepti bo'yicha tovuq pishirishgan halol kupsi va street foodlari ham bor ekan. Interyerlariga o'tadigan bo'lsa, juda ajoyib. Menga yoqdi. Koreyaga tushib qolgandek bo'ldi. Tayako Chicken'da men ko'pincha boldir filesini aytaman. Mana shunaqa tarzda qilinadi. Bu boldir, ya'ni tovuq boldiri filesi, kartofil mundiri men uchun bu favorit сразу. Tavsiya qilib qo'saman bo'ladi. Keyin esa bizga kuksi deyishdi. Hozir kuksini men yeb ko'rmaganman. Hozir kuksini yeb ko'ramiz. Zo'r bo'lsa aytamiz. Kuksi haqiqatda udivit qildi. Shirin ekan. Eng katta plusi bular faqat mol go'shtini ishlatadi. Kuksi tavsiya. Va mana shunaqa har xil lanchlar bor ekan. Bu yerga 6 xil ekan. Tasavvur qilinglar, 50 ming so'm mana bu lanch. Menga juda ham yoqdi. Bu yerda kimpap, ramyon, kimchi bor ekan va tuxum. Obed uchun 50 ming so'mga menimcha vabshe zo'r. Keyin esa koreys street foodini taniqli hot dogi, ya'ni corn dog. Hozir o'shani yeb ko'ramiz. Yomon emas ekan, sirtlari ko'p ekan. Keyingisiga o'tamiz. Atigi 50 ming so'm. Vay. Kimpap yeb ko'ramiz, tovuqli ekan. Lunch 50 ming so'mga tavsiya, haqiqatda arziydi bor-ku. Mazza qildim, xudoga shukr, ovqatlari zo'r ekan, kuksi ham yoqdi. Shotimiz esa 167 ming so'm bo'ldi. Bu taxminan 2 kishilik, 3 kishilik shot, lekin 50% skidka bilan berilgan, chunki ushbu filialda hozir aksiya bo'ldi, hamma narsaga 50% chegirma. Nafaqat bu filial. Так что xulosa o'zingizlardan, o'zingizlar kelib yeb ko'ringlar, kommentariyaga xulosani yozinglar. Ну а мы едем дальше.